mana shu abbosiylar xalifasi al mansur bu kanalni ko'mdirib tashlaydi nega bu yerda siyosiy nimalar bor edi ya'ni kanaldan e, bag'dodga damashqqa qarshi e, siyosiy nimalarda e, nima deydi qaroqchilar va boshqa kuchlar ya'ni e, bu mana shu yo'ldan foydalanmasin ya'ni bag'dod xalifaligiga zarba iqtisodiy zarba bermasin degan maqsadda bu kanalni o'sha ko'mdirib tashlaydi tarixda yeah. aksincha abbosiylar davrida ilm rivojlanganligi hmm. haqida juda ko'p aytiladi ya'ni abbosiylar davrida masalan o'sha yunon a, uh -huh. yunonlar kitoblarining tarjima qilinishi hmm. lekin kanalni hech yo'q aytyapmanku bu kanal orqali o'sha boyagi nima deydi boshqa kuchlar o'sha abbosiylarga qarshi kuchlar bu yerdan foydalanishi mumkin ya'ni ya'ni himoya maqsadi ha bu himoya maqsadida bu yerni ko'mdirib tashladida yo'l to'g'ridan to'g'ri damashqqa kelib keyin bag'dod orqali ketadigan qilmoqchi bo'lganda ha ixtiyor aka bilasizmi parallel o'tkazish mumkin ekan o'z davrida rossiyalik tarixchilarning yozishicha amudaryoning o'zboy degan o'zani bu kaspiy dengiziga quyilgan hurmatli muxlislar bu ajoyib ma'lumot shu amudaryoning bir o'zani u'zboy degani uzboy degani bu turkmaniston bugungi kundagi turkmaniston hududi orqali borib kaspiyga quyilgan bir qismi orolga quyilgan lekin Kaspi dengizini yuqori qismini ruslar to'liq egallab olganidan keyin u yerdan xorazm uh, xonligiga hujum qilmasligi uchun kemalar orqali kirib kelmasligi uchun ko'mib yuborishgan ekan hmm. va Pyotr bir birinchi marta o'sha bekovskiy cherkasskiyni yuborayotganda markaziy osiyoga endi markaziy osiyo emas aynan xorazmga birinchi bergan topshiriqlardan biri ham mana siz bilan ham suhbat qildik birinchi bergan topshiriqlardan biri o'sha o'zboy şey, o'zanini ochish mumkinmi mu, yo'qmi mu? chunki hmm. o'zboy o'zani bugungi kundagi xorazm viloyati hududida to'g'onga to o'xshagan şey narsa bilan yopilgan ekan xuddi shyuz hmm. ya'ni yopib qo'yilganki ruslar kaspiydan o'tib o'zboy orqali xorazm xonligiga ke kirib kelmasin deb chunki hmm. cho'ldan kelish qiyin bilamiz bekovskiy bir marta bekovs cherkaki bir marta qaytib ham ketgan chunki cho'lda yurish o'zi emas u vaqtda ayniqsa bu bugungi kun emas samolyotda hmm. o'tib ketadigan yoki yaxshi avtomobilda o'tib ketadigan lekin dengiz de orqali kelish mumkin kaspiy orqali mana hozir hmm. endi biroz tushungandek bo'lyapmizki xalifa e, al mansurni agar shunday o'ylangan bo'lsa bu narsa bizning hududda ham bir vaqtlar bo'lgan hmm. ya'ni bir o'zanni yopish al, masalasi albatta u bejizga bo'lmaydi hamma narsani nimasi bor chunki tayyor deylik hmm. savdo sotiqqa foyda keltirib turgan holatida hech kim buni yopmasdi <laughs> demak e, bu yerda o'sha e, boyagi buyuk ipak yo'lini uzilib ketmasligini ham ta'minlagan shekillida tushunyapsizmi asosiy karvon yo'llari baribir shimol orqali orqaliquq ha quruqlikdan ketganku agar bu yo'llarda nima bo'lsa boshqa nimalar kuchayib ketishi mumkin bag'dodga kirmasligi mumkin degan ma'noda shunday gar bu kanal o'sha yo'l ochsa masalan rostdan ham xitoyliklar bosh hindiston hindiston to'g'ri kelib bag'dodga ke kirmaydida bu yerdan o'tib ketadi bu yoqdan o'tib ketaverai shuning uchun ham al mansur o'sha endi to'g'ri bu yerda boshqa faktorlar endi boshqa faktorlar va baribir biz buni bugungi kundan qarab buni to'g'ri bo'lgan deya deyolmaymiz deyolmaymiz albatta tayyor suv yo'lini berkitilishini biz to'g'ri bo'lgan deya olmaymiz shunday shunday qarang e, o'sha al mansurdan keyin taxminan yana bir ming yillargacha bu kanal qarang Taş... lekin bundan keyin anchagacha ochilmagan to'qqiz yuz yil qizig'i to'rt ming yil avval kanal boshlangan hmm. eramizdan avvalgi besh yuzinchi yillarda kanal ishlab turgan hmm. kanal ishlab turdi <laughs> keyin yopilgan keyin yana ochilgan <laughs> yana yanaohili yana yopildi hmm. ammo keyingi yopilish ming yilga cho'zildi ixtiyor <laughs> aka tarixchi sifatida sizningcha nega masalan insoniyat aksincha rivojlanib kelayotgandi ilm fan taraqqiy qilayotgan edi va dengiz yo'llariga ehtiyoj bo'lib ham buyuk kashfiyotlar o'n beshinchi <laughs> asr o'n oltinchi asr buyuk kashfiyotlar davri nega hmm. bu kanal ochilmadi menimcha bu yerda o'sha siyosiy kurashlar ham katta rol o'ynagan bu kanalni ochilmasligiga masalan salibchilar yurishi bu yerda salohiddin aibiy mana shu suva kanalidan o'sha boyagi ritserlarni aylanib kelmasligi uchun ham choralar ko'radi mana shu kanal bo'yida o'sha himoya istiqomlari qiladekan ularni kemasi kirib kelmasligi uchun uchunyana endi albatta juda ko'p faktorlar bor xullas nima bo'lganda ham misrni ham ahamiyati balki o'sha paytlar oldingi darajada bo'lmagandir shuning uchun bu yerlar tashlandiq o'sha kanal tashlandiq holda e, bo'lgan buyuk geografik kashfiyotlardan keyingina menimcha bu kanalni ahamiyati oshdida lekin ahamiyati oshganda hmm. ham qachonki mana hozir unga kelasiz yani kanalni qurilishiga hmm. lekin buyuk ge geografik kashfiyotlar o'n beshinchi asrda boshlandi o'n beshinchi asrda boshlandi lekin kanal o'n oltinchi asrda ham ochilmadiku shunday ixtiyor o'n yettinchi asrda ham ochilmadi balki usmonlilar bilan o'sha g'arbni o'rtasidagi kelishmovchiliklar ham ta'sir qilgan bo'lsa kerak